Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov haqida yomon xabar. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Kanalimizga xush kelibsiz. Videoroliklarimiz ostida bir dona like hamda podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni yodingizdan chiqarmang. Ijtimoiy tarmoqlarda O'zbekiston madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekovning to'yda qo'shiq kuylab mehmonlar qo'lidan pul olayotgani aks etgan video tarqalgan edi. Tasvir jamoatchilik e'tiroziga hamda foydalanuvchilarning turli baholariga sabab bo'ldi. Video yozuvda korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi Vazirlar Mahkamasiga murojaat qilib, davlat xizmatchilarining odob va axloq normalarini buzganligini qayd etgan. Agentlik vazirni intizomiy javobgarlikka tortish masalasini ko'rib chiqishni hamda unga qonunchilik talablariga qat'iy rioya etish zarurligi bo'yicha ogohlantirish berishni taklif qilgan. Agentlikka ko'ra, amaldagi qonunchilikka binoan davlat xizmatchilari pedagogik, ilmiy hamda ijodiy faoliyatidan tashqari boshqa haq to'lanadigan faoliyat bilan shug'ullanishi mumkin emas. Shuningdek, ular xizmatdan tashqari vaqtda ham davlat xizmatining nufuziga putur yetkazishi mumkin bo'lgan xatti-harakatlardan tiyilishi lozim. Madaniyat vazirligi ham bu holatga nisbatan o'z pozitsiyasini bildirgan. Idora matbuot xizmatining ma'lum qilishicha, video vazirlik xodimlaridan birining to'y marosimida olingan bo'lib, vazir ushbu vaziyatni oldindan rejalashtirmagan. Videoda vazir Ozodbek Nazarbekovga muxlislar tomonidan pul uzatilgani aks etgan. Shu bilan birga vazir ushbu holatni oldindan rejalashtirmagani, yuzaga kelgan vaziyatda fuqarolarning xohish irodasini rad etish, ularni omma oldida noqulay ahvolga solib qo'yishi, kamsitish yoki mensimaslik sifatida noto'g'ri talqin qilinishi mumkinligi inobatga olingan holda holatga ijobiy munosabat bildirilganligini kuzatish mumkin, deyiladi vazirlikning Gazeta.uzga bergan izohida. Shuningdek, vazirlik to'y marosimlarida san'atkorlarga pul berish amaldagi qonunchilikda taqiqlanmaganligini ta'kidlab, buni milliy urf-odatlarning bir qismi sifatida baholagan. Ozodbek Nazarbekov nafaqat vazir, balki taniqli xonanda ham bo'lib, mazkur holat uning ijodiy faoliyati bilan bog'liq vaziyat sifatida ko'rish lozim, deyiladi rasmiy munosabatda. Korrupsiyaga qarshi kuzatish agentligi esa davlat xizmatchilarining xulq-atvori hamda axloqiy mezonlariga rioya etilishi, kelgusida ham qat'iy nazorat qilinishini ma'lum qilgan.